Hammaga salom. Paxtakor Alduhayl o'yinini boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, markaziy o'yin Chempionlar Ligasida. Paxtakor Alduhayl Arabiston komandasi hozir yutishga harakat qilamiz. Chempionlar Ligasi, Osiyo Chempionlar Ligasida 2-tur o'yini, 1-tur o'yinda esida bo'lsa, Eronni Persepolis komandasini yutgan edik. Hisobda og'ir o'yin bo'lgan edi o'zi ham. O'yin boshlandi. Va hozir lanjli qildi hujumchimiz. Yaxshi. Yana hujumga o'tamiz. Hujum. Afsuski. Darvozabon to'sib bo'lmoqda hozir. Hujum yakuniga cheram. Burchak to'pini yetkazib beradi. Yana noaniqlik. Va zarba. Afsus yana. Juda yaxshi. Hujum. Yo'q. Yakun yana yaxshi bo'lmadi. Top bilan hozir ular qon qoidasini buzish shekli yo'q bizdan o'tibdi. Alduhayl Paxtakor o'yini 0-0 hozircha. Ustunlik biz tomonda, lekin bu raqamlarda aks etmasa bir tiyinlik foydasi yo'q. Va hozir akrobatik usulda arablar gol urishi mumkin edi. Hujum bizdan. Yaxshi. Juda lanj o'yin bo'lmoqda, to'g'risi. Va to'p oshirib berildi, ajoyib. Afsus, hozir vaziyatni golga aylantira olmadik. Yaxshi hujum. Va! Afsus, hozir yana ko'kka suvga urilgan vaziyat. Birinchi taym yakunlanmoqda. Bir daqiqa qo'shib berildi. Arablar hujumda. O'yin tugadi. Birinchi taym 0-0. Zarbalar bo'yicha 1-1. Ikkinchi taymni boshlaymiz. O'yinchi almashtirib o'tirmaymiz. Shundoq ham lanj o'yinchilar zaxirada. Turg'unboyev to'p bilan kurashda. Simirov. Yaxshi hujum. Juda yaxshi. Va gol! Temirov birinchi o'yinda ham shu gol urgan edi. Ikkinchi gol o'yinda ham Temirovdan gol urmoqda.
va nihoyat yaxshi kombinatsiya chiroyli yakun bilan yakunlandi va Paxtakor oldinda. Hozir ikkinchi o'yinni ham yutib 6 ochko bilan birinchi o'rinni mustahkamlaymiz. Va Paxtakorda vaziyat, afsuski hozir vaziyatni golga aylantira olmadik. Arablar hujumda Braziliyalik o'yinchisi ham bormi deyman. Sunov to'p bilan yotavermasdan turre yalpaydi. Yaxshi hujum bo'lishi mumkin. Yo'q, yana noaniqlik. Junior, Edmilson Junior degan o'yinchi bor ekan. Yaxshi hujum. Hujum yaxshi. Gol 2-0. Yunol hisobida oldinda bormoqdamiz. Yaxshi. Himoyada yaxshi o'ynashni tan olish kerak, lekin ikkinchi o'yin mana darvozamizdan to'p olib chiqmayapmiz. Faqat gol ham naq ko'p bo'lmayapti. Birinchi o'yin 1-0 edi. Persa polisi yutudik. İkinci oyun dese 2-0. Yok. Kımacılar yakşı anı oynaştı. Hücum buluşu mümkün idi. Ve oyun tügede hazır. Buldu. 2-0. Hozir sizga turnir jadvalini ko'rsataman. Demak, qarang, e'tibor bering. Bu o'yin natijalari va turnir jadvalida Paxtakor 6 ochko bilan birinchi, Al-Hilol ikkinchi. Ayni salomat bo'ling.